4 million 600 ming so'mlik super mega скидка larimiz davom etmoqda. 90 talik gaz balon Cobalt IDCM avtomobiliga original jihozlar bilan установка qilib berildi. Gold Avtogaz o'zining sifatli, tezkor xizmatlarini davom ettirmoqda. Программа прошивка motor korobkasiga как положено qilib berildi. Bu videoni programmasi yo'q degan do'stlaringizga dirs dirs yuborib qo'ying, inshaalloh manfaatli bo'ladi. Xo'p, блок управления miz Alex Optima Pico блок управления si установка qilindi, original Polshaniki. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, выключатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz original Valtek, итальянский original форсунка, Merzi original reduktorlari bilan установка qilindi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, aksiyamiz doirasi chegaralangan, foydalanib qoladigan joy. Bu videoni yaqinda gaz qo'ydirmoqchi bo'lgan Cobalti bor yoki avtomobili bor do'stlaringizga dirs dirs yuborib qo'ying, albatta manfaatli bo'ladi.